Navoiy viloyatida tamagirlik qilgan shaxs aniqlandi. Gap shundaki, o'rmon xo'jaligi tasarrufidagi yerdan foydalanish huquqi evaziga 2000 AQSh dollari miqdorida pora so'ragan fuqaro Davlat xavfsizlik xizmati va Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Navoiy viloyat boshqarmalari xodimlari ishtirokida qo'lga olindi. Xatirchi tuman o'rmon xo'jaligida bo'lim boshlig'i lavozimida ishlovchi shaxs ham pensiya yoshiga yetganda nafsiga erk berib, el yurt oldida yuzi shuvut bo'ldi. U Faiskarim mas'uliyati cheklangan jamiyatiga 46 gektar yer ajratish evaziga korxona rahbaridan 2000 AQSh dollari pora talab qildi. Ishtahasi Karnay o'rmonchi bu pullarni olib, omadini tamaddixonada nishonlab o'tirganida cho'ntagidagi dollar tegishli organ tomonidan maxsus ishlovdan o'tkazilganini xayoliga ham keltirmagan edi. Hadimay pensiyaga chiqib, qarilik yoshidan surishi mumkin bo'lgan shaxs qilmishi tufayli endi qonun oldida javob beradi albatta.